O'tgan yil zafarlar ila yakunlandi. Qadriyat, millat ulug'lar e'zozlandi. Yangi yilimiz o'zgacha nomlandi. Yurt uzra boshlandi xayrli bir ish, mahallani rivojlantirish, millatni yuksaltirish. Mahallam, seningla tinch hamjihatmiz. Dunyo ahli nazdida o'rnak ibratmiz. Temir qo'rg'on, mustahkam kuch va qudratmiz. Buyuklar avlodi, ulug' millatmiz. Mahallani rivojlantirish, millatni yuksaltirish. Tiniq bo'lsin elim, mudom osmoning, baxtga yetaklovchi bordur sarboning. Dunyoga yuz tutding, bor sharaf shoning. Vatanni sevmoqlik qanday savob ish. Mahallani rivojlantirish, vatanni yuksaltirish. Ey yurtdosh, ey yurtdosh, sen ham bo'l xalqingga darmon. Chetda turma, ijod qil, g'animat har on. Qo'lingga qalam ol, yoz karim farmon. Amalga oshajak umum xalq bu ish. Mahallani rivojlantirish, yangi O'zbekistonni qurish.